assalomu alaykum bugungi darsimiz evukariot hujayralar hujayrasi tarkibida haqiqiy yadrogi ega bo'lgan organizmlar eukariotlar deb ataladi evukariot yunoncha eu haqiqiy kario yadro degan ma'nolarni anglatadi eukariot hujayralar prokariot hujayralarga nisbatan murakkab tuzilgan va xilma xil bo'ladi evukariotlarda o'ziga xos tuzilishga ega bo'lgan vazifalarni bajaradigan arganoidlar mavjuddir evkarot hujayralardan yumaloqlariga tuxum hujayra va yog' hujayralari misol bo'ladi yulduzsimon hujayralarga biriktiruvchi to'qima hujayralari o'simtasimon nerv hujayralari amiyobasimon ya'ni shaklini o'zgartirib turuvchi hujayralarga leykotitlar hamda ayrim biriktiruvchi to'qima hujayralarni misol qilib keltirish mumkin ko'p holatda eukariod hujayralar juda ham kichkina bo'lib 10 mikrometrdan yuz mikrometrgacha kattalikda bo'ladi biroq juda katta hujayralar ham mavjud masalan tarvuz hujayralarini oddiy ko'z bilan ko'rish mumkin va eng katta eukariot hujayra bu qushlarning tuxum hujayrasidir og'irliklari ham xilma xil bo'ladi masalan tuya qush tuxumini og'irligi 100 grammdan 1,5 yarim kilogrammgacha boradi lekin qizil qon tanachalari ya'ni eritiag og'irligi 10 darajasi minus to'qqiz gramga ya'ni 1 grammning milliarddan bir qismiga tengdir eukariotlarga sodda hayvonlar zamburug'lar o'simlik va hayvonlar kiradi eukariot hujayralar parakariotlarning murakkablashishi tufayli paydo bo'lgan deb taxmin qiladi har bir eukariot hujayra 3 ta tarkibiy qismdan iborat tashqi sitoplazmatik membrana sitoplazma hamda yadrodan iborat Elektron mikroskop orqali olib borilgan tekshirishlar bakteriyalar o'simliklar va hayvonlar hujayrasida yupqa tashqi qobiq borligini aniqlash imkonini berdi bu qobiq hujayraning tashqi membranasi deb atadi hujayra qobig'i hujayrani tashqi muhit va boshqa hujayralar bilan bog'lab turishni ta'minlaydi shuningdek u himoya to'siq moddalarni tanlab o'tkazish retseptorlik vazifalarini ham bajaradi hujayra qobig'ining asosiy qismini plazmatik membrana tashkil etadi hayvon hujayralarining qobig'i juda yuqqa va elastik bo'ladi shuning uchun u tayanch vazifasini bajara olmaydi o'simliklarda esa aksincha hujayra qobig'i qalin bo'lib asosan selulozadan iborat bo'ladi va hujayraga tayanch vazifasini bajaradi plazmatik membrana barcha hujayralar uchun universal bo'lgan biologik membranadir plazmatik membrana barcha hujayralarda uchraydi hujayra o'zining yuza qismida yupqa qopiq hosil qilib sitoplazmasini tashqi muhitdan ajratib turadi tirik hujayraning yuza qismi to'xt'uvsiz harakatda bo'ladi unda qavariq botiqlar paydo bo'lib to'lqinsimon tebranma harakat vujudga keladi doimo u orqali makromolekulalar ko'chirilib turadi plazmatik membrana yuksak pishiqlikka va elastiklikka ega u ozgina shikastlangan yoki yöq yo'qotgan qismini tezda hosil qilib o'zini bir butunligini oson va tez tiklay oladi plazmatik membrana bir tekis va yaxlit tuzilgan emas unda maxsus fermentativ kanalchalar bo'lib ular orqali hujayraning ichki qismiga fermentlar yordamida ionlar va kichik molekulali moddalar o'tib turadi shu bilan birga hujayra faoliyati natijasida hosil bo'lgan moddalar hujayradan tashqariga chiqariladi ayrim holatlarda ion va kichik molekulyar moddalar hujayra ichiga membrana orqali ham o'ta oladi bu passiv diffuziya emas balki faol transport bo'lib atev energiyasi sarflanishi orqali amalga oshadi plazmatik membrana orqali ayrim moddalar osonlik bilan o'tsa boshqalari umuman o'tmaydi mana masalan kaliy ionlari hujayrada ichidagi miqdori uning tashqarisiga nisbatan ko'proq bo'ladi natriy ionlari esa aksincha hujayradan tashqarida ko'proq ichkarida ozroq natriy ionlari hujayra ichida kam bo'lishiga qaramasdan hujayradan tashqariga chiqariladi kaliy ionlari esa aksincha bu albatta ATP energiyasi sarfi orqali amalga oshadi va faol transportga misol bo'ladi hujayra membranasining muhim xususiyati tanlab o'tkazish yoyingki yarim o'tkazuvchanlikdir plazmatik membrana faqat ayrim molekulalar yoki ionlarni hujayra ichiga o'tkazibgina qolmay balki yirik molekulalar yoki ular yig'indisidan hosil bo'lgan yirik zarralarni ham o'tkazish xususiyatiga egadir bu xususiyat o'z navbatida ikkiga fagasitoz hamda pinasitozga bo'linadi fagasitoz organik moddalar mana masalan oqsillar polisaxaridlar va qattiq zarralar hujayra ichiga fakasitoz yo'li bilan o'tadi yironchasiga fageyo yemoq hazm qilmoq degan so'zlardan olingan bu atama fakasitozda plazmatik membrana bevosita ishtirok etadi hujayra membranasining yuza qismiga biror qattiq zarracha tushsa o'sha joyida membrana botiq ya'ni chuqurcha hosil qilib zarrachani o'rab oladi membrana bilan o'ralgan holda bu zarracha hujayra ichiga o'tadi hujayrada hazm va hazm qilish vakolasi hosil bo'lib va hujayraga o'tgan organik modda hazm bo'ladi fagasitoz hayvonlar olamida keng tarqalgan misol uchun amiobaning ozoqlanishi fagasitoz legositlar ham fagositar xususiyatga egadir o'simliklar bakteriya va ko'k yashil ko'kyashisuvodlarning hujayra devori qalin va zich bo'lganligi sababdan fagositozga qarshilik qiladi shu sababli ularda fagasitoz amalga oshmaydi pinositoz har xil moddalarning eritma holida mayda tomchi shaklida hujayraga kirishidir suyuqlikning mayda tomchi ko'rinishida yutilishi achish hodisasiga o'xshaydi shuning uchun bu hodisa pinositoz deyiladi pinos degani yunonchasiga ichaman degan ma'noni bildiradi suyuqlikni membrana orqali o'tishi ham fagositozga o'xshaydi pinositoz tabiatda keng tarqalgan bo'lib bakteriyalar zamburug'lar o'simlik va hayvon hujayrasida amalga oshadi fagasitoz va pinositoz endositozga misol bo'ladi endositozga teskari jarayon bu ekzositozdir ya'ni tashqari degan ma'noni bildiradi ektositozda sitoplazma vakuolasi ichida hazm bo'lmay qolgan moddalar membrana orqali tashqariga chiqariladi plazmatik membrananing yana bir vazifasi ko'p hujayrali organizmning to'qimasida hujayralar o'rtasidagi aloqani ta'minlashdir bu birinchidan juda ko'p burma va o'simtalar hosil qilish va ikkinchidan hujayralar tomonidan hujayralar aro bo'shliqni to'ldiruvchi juda zich biriktiruvchi moddalarni ajratish bilan amalga oshiriladi o'simliklar hujayrasi ham hayvon hujayrasi singari sitoplazmatik membrana bilan o'ralgan bo'ladi biroq bundan tashqari hayvon hujayrasida uchramaydigan sellulozadan iborat qalin hujayra qobig'iga ham egadir hujayra qobig'ida maxsus teshikchalari bo'lib qo'shni hujayralarning endoplazmatik to'rlari bir biri bilan tutashgan bo'ladi zamburg'lar hujayralari ham xuddi o'simlik hujayralari singari hujayra qobig'i bilan o'ralgan ammo ular seluloza emas balki xitinsimon moddadan iborat bo'ladi darsimizning shu yerga kelganda yakunlaymiz keyingi darsimizni hujayra organoidlari haqida gaplashishdan gə, davom ettiramiz